Assalomu alaykum. Yangi ish haftasini yaxshi bir kayfiyatda boshlagan aziz yurtdoshlar. Assalomu alaykum. Gap chiqdi tok shousining qadrli muxlislari. Bugun ham yana bir mavzu yuzasidan muhokamaga tayyormiz. Demak, mavzuimiz esa o'g'lim bolaligida beshikirti qilingan qizga uylanmoqchi emas deb nomlandi. Demak, bugun nishonda yigitlar. Xuddi shunday, demak, biz bugun lafsiz, axtiga vafo qilmaydigan subutsiz yigitlarni tanqid ostiga olamiz. Madinaxon, menimcha salgina oshirib yubordingiz. Axir hamma yigitlar ham unday emas. Avval murojaatni eshitaylik, gap nimada ekanligini aniqlab olaylik, keyin fikrlarga o'taylik, qarshi bo'lmasangiz. Qarshi emasman, sizning ham sazangiz o'lmasin, Rustambek, biroq undan avval kichik reklama blokini o'tkazib olamiz. Marhamat. Azizlar, mana foydali reklamani ham o'tkazib oldik. Ana endi esa dasturimizning asosiga aylanishi mumkin bo'lgan ovozli xabarga e'tibor qaratmoqchimiz. Bu orqali esa studiyamizdagi ekspertlar, qolaversa bizni ekran orqali tomosha qilayotgan teletomoshabinlarimiz fikr va mulohazalarini bildirishga haqlilar. Marhamat. Eshitamiz. Assalomu alaykum, gap chiqdi ijodkorlari va ekspertlari. Juda qiyin vaziyatga tushib qoldim. Men ikkita o'g'lim bor. Katta o'g'lim tug'ilganda bitta do'konim ham qizli bo'lgan edi. Keyin bizni yaqin bo'lib ketganimiz uchun quda bo'lamiz deb va'dalashganmiz. Bundan deyarli barcha tanish bilishlarimizni xabari bor. Farzandlarimiz ham yoshligidan unashtirilganini bilishardi. Hozirda o'g'lim 22 yoshga to'ldi. Ikki hayit o'rtasida mana to'y harakatiga tushdim. Dugonaman va'dasiga vafo qilib qizini uzatib yormadi. O'g'limni o'qishi bitishini kutdi. Orada yoshli gaplashib yurishdi. To'y boshlaymiz deb sevinib turganimizda o'g'lim aynib qoldi. Top bo'lgan gapi u qiz menga yoqmay qoldi. Xarakteri juda ham og'ir dedi. Aqlli dedi, meni boshqarmoqchi bo'ladi. Baxtli yashab ketishimizga ko'zim yetmayapti deb menga shu gaplarni gapirdi. Nima qilishga ham hayron bo'lib qoldim. Uyoqda dugonam ham qachon kelasizlar, to'yi belgilaymizmi deyapti. Xo'jayinimlarga aytsam, o'g'lingni majburlab uylantirmaymiz-ku deb aytyaptilar. Bu o'rtada meni va'damchi dugonam bilan oqibatimiz yo'qolib ketmasmikan yoki u qizi qarg'ishiga qolmasmikanman deb qo'rqibman. O'shanga nima maslahat berasizlar? Menga maslahatingiz kerak. Oldindan rahmat, kattakon. Mana aziz teletomoshabinlar, ovozli xabarni eshitdik. Muammo teletomoshabinlarimizga, qolaversa studiyamizdagi ekspertlarimizga ma'lum qilindi. Endi esa buning atrofida aylanamiz va fikr va mulohazalarni bildiramiz. Aylanib o'lgirib, demak, bir xulosa qilamiz, yechim izlaymiz, to'g'rimi? Albatta, lekin ovozli xabarni tinglar ekanman, mening nazdimda o'tgan dastlabki taassurot bu oila masalasini har kimni o'ziga qo'yib berish kerak. Lekin ota-ona ham bilasizmi, hech qachon farzandiga yomonlikni istamaydi. Farzandiga kim loyiq, kim munosibligini yaxshiroq biladi. To'g'ri-ku, lekin bilmadim. Menimcha xato. Ekspertlarimiz bu borada nima deyshar ekan? Lola, assalomu alaykum, xush ko'rdik sizni. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Oila bu doim etamiz, davlatimizni bir yechekasi deymiz. Agar oilalar tinch bo'lsa, davlat tinch deymiz. Hozirgi bir savollar, onaxonni savollarini eshitganda ekan, onamni bu birinchi to'ylari bo'lsa kerak menimcha. Juda ham ezilganlar, juda ko'p o'ylaganlar. Oldin sizlarga murojaat qilishdan oldin ko'p o'ylaganlar. Farzandlari bilan ketayotgan mulohazalar, dugonalari ortida, lekin buni ortida bir narsa yotadi. Bolalarni baxti yotadi. Biz ota-onalar bolalar baxti uchun hamma narsaga tayyor bo'lishimiz kerak. Yana bir narsani aytgan bo'lardim. Avvalambor mana shu o'rinda aytadigan bo'lsak, onajon, xafa bo'lmanglar mendan. Tug'ilgan zahotda bolalarni beshikirti qilish bu endi udumam deb ayta olmaymiz. Agarda dugona, ikkita dugona bir-biri bilan yaqin bo'lgan bo'lsa, boshqa yo'llar bilan aytaylik, o'sha do'stlikka mustahkamlash mumkin edi. Yangi tug'ilgan chaqaloqlar bilan emas. Yana bir narsani aytgan bo'lardim, ona yetimizga juda ham to'g'ri, chiroyli gap aytdilarki, har kim oila masalasida o'zi hal qilish kerak. To'g'ri. Biz farzandlarimizga sovchilikka boramiz. Borib qizni tanlaymiz, oilasiga qaraymiz, o'zimizga munosib ko'rganimizdan keyin o'g'illarimizga taklif etamiz. Agar o'g'illarimizga ham shu biz tanlagan o'sha nomzod ma'qul tushsa, ular xo'p desa, unda
to'y bo'lishi mumkin. Agar Lola opa gapingizni bo'lib qo'yaman, qarang, bu yerda hozir nafaqat kattalarning aybi bor. Demak, o'sha ikki ota-ona qilgan aybni o'sha o'g'il ham qaysidir davr mobaynida davom ettirgan, qiz bilan ko'rishib, uchrashib yurgan. Endi buni qarangki, bizda-chi to'y qilinishi uchun kichkinagina vaqt muddat ajratiladi. Bir oy ichida ikkita yosh bir-birini o'rgansin, to'y bo'ladi va hokazo va hokazo degan gaplar bo'ladi. Endi qarang, yigit yillar davomida gaplashgan va oxiriga borganda qizni o'sha xarakteri, uni xarakteriga munosib emasligini, mos emasligini, hattoki yigit qizni kamsitayotgani yo'q nazdimda. Kamsitayotgani yo'q, u aqlliroq, menga nisbatan aqlliroq, u menga ko'p narsani o'rgatishi mumkin. Nimaga deganda, ularni yoshi teng bo'lsa kerak-da. Teng bo'lganda, biz bilamiz-a, mana tibbiyot xodimi ham o'tiribdilar, qizlarda akseleratsiya 2-3 yilga oldinroq bizda ayollarda, qizlarda shunaqa narsa bo'ladiki, yigit shu narsani ko'ra bilgan. Tengdoshida o'zidan ko'ra fikri mukammalroq ekanligini, kengroq ekanligini. Nimaga shu narsani ota-ona ilg'amagan, bilmagan? Endi ota-onani fikri bitta bo'lgan. Do'stligini yanada mustahkamlash. Ular deytaqdini hammasini bilib turgan holatda biz to'y qilamiz. Endi ota-onani ham bu yerda ayblab bo'lmaydi-da. Yaxshi hozir ovozli murojaatda aytayaptilarki, meni lafzim nima bo'ladi deyaptilar. Endi qarang-da. O'g'limi baxti nima bo'ladi demayaptilar-da. Labzni farzand orqali berilmaydi. Labzni buyumga beriladi. O'zigina kafolat beradigan narsaga labz beriladi. Mani nazdimda. Man shuni qilaman. Mana men bugun ertalab kelaman dedim. Bu mani labzim. Agarda shu labzimga men xiyonat, men labzsizlikda ayblanaman. Lekin o'g'lim mani olib kelib qo'yadi desam, unda bu labzga kirmaydi. O'g'lim boshqa bilan aloqador. Vaqtiga qarab turib bo'ladi. Tushunyapsizmi? Demak, men nima qilsam ham kelishim kerak bo'lgan narsa. Demak, bu yerda labz o'zi uchun beriladi, farzand uchun emas. Mana shuning uchun ham bu yerda albatta o'g'ilni fikrini olishi kerak. Aytaylik, labzni turaman dedilar, uylantirdilar. Hayot nima bo'ladi? Har ikki gapni birida siz tanlagansiz. Har ikki gapni o'rtasida bu hayot deb qo'yibdi-da, hamma narsa bo'lishi mumkin. Kelinda xatoliklar o'tishi mumkin va boshqa narsalar bo'lishi mumkin. Agarda o'g'ilga mana shunaqa qilyapti ayolingiz, siz tanlagansiz uni dedi. Shunaqa oson yo'l bilan chiqib ketishadiki, keyin har bir narsada yengillik bilan qarash mumkin-da. O'zida endi bu yigit oila qurgandan keyin o'zida mustaqil fikrni, boshqani shu oila uchun harakat qilmaydi. Siz olib bergansiz. Bu yerga siz harakat qiling. Tushunyapsizmi? Meni yoshligimdan shuni qilib qo'ygansiz. Agar xudo ko'rsatmasa bir narsa bo'ladigan bo'lsa, siz meni baxtimga o'sha chang soldingiz yoki bo'lmasam hali baxtimga zomin bo'ldingiz degan gaplarni ham aytishi mumkin. Hozirgi yoshli yeta oladi buni. O'zini fikri bor, mustaqil. Hozirdan u o'ziga aytaylik ishonmayapti yigit. Ishonch yo'q o'zida. Qachonki birinchidan 22 yoshli yigitni uylantirish menimcha hali vaqtliroq bo'lsa kerak. Men o'qishni bitirgan taqdirlarda ham yana o'zlarini tiklashlari, magistraturani davom ettirishlari, yana ishga joylashishlari, oilani tebrata olish uchun hali meni bitta tanishim borlar-da, shunaqa bir yigit orqali o'zlarini o'g'illari sevib qopti, shuni sovchilikka borgin deb aytibdi. Ishlab hech bo'lmasa ayoli homilador bo'lganda bitta sneakers olib bera olgandagina o'ylantirsam ham bo'lardi-ku deyotiladi. Shu topgan oyligi shunga yetadigan mustaqil ravishda. Oyi ada sneakers yegisi kelib qopti, pul bering demasin de shunga yetsin. Keyin o'ylangin bolam deb aytdim dedilar. Qarangdi, buni tegida juda ham katta mantiq bor-da. Mana shu joyda oilani ikkita yosh o'rtasida qurib qo'yib, keyin ertaga jabrini tortish ham bor. Mana shuning uchun ham bu ayolga, sinimga aytgan bo'lardimki, yaxshilab yana bir o'ylang. Siz bolangizning baxti haqida, uni oilasi haqida, labziz haqida emas, uni baxti haqida o'ylaganingiz maqsadga muvofiq bo'lardi deb o'ylayman. Rahmat. Endi to'xtamga kela olmayaptilar-da. Mana shu yerda yana yoshlar o'tirishdi ekspert sifatida. Ularning ham fikrini eshitdilar. Mani fikrim hozircha shu. Rahmat fikrlaringiz uchun. Aynan dastlabki ekspertimiz bildirgan fikrlarga ko'ra, aynan yigitga quloq solinishi kerak. Qolganlar nima deydi? Buni esa dastur davomida bilib olishingiz mumkin va sizda ham fikr va mulohazalar bo'lsa, bemalol bizga taqdim etish imkoniyatiga egasiz. Rahmatjon aka, assalomu alaykum, xush ko'rdim.
ko'rdik sizni. Sizga bir savol bilan murojaat qilmoqchi edim. Assalomu alaykum. Mana endi bu vaziyat og'riqli vaziyat. Avvaldan beshikirta qilingan. Bu yerda qaysidir ma'noda ham ota-onani aybi bor deb hisoblayman. Lekin aslini olganda hozirgi kunga kelib ahdiga vafo qilmagan yigitlar ko'payib ketdi nazarimda. Chunki qiz bolani ko'ngliga shundoqqina qo'l solishadi-da, ozgina boshini aylantirishadi. Endi uzr Rustambek. Shunday vaziyatlarga kunda kunora guvoh bo'layapmiz-da, Rahmatjon aka. Nima uchun hozir yigitlar shunday bo'lib qoldi? Endi besh qo'l baravar emas. Sizga bizga qo'shilsam ham bo'ladi, lekin ko'p hayotiy o'zim kuzatuvlarim ostida shunaqa bo'lyapti. Yigitlar hozir labzi ancha 10 yil oldin juda bir g'alati odat kirgandiki, kelin tomonga hamma yoqni tashlab olardi yigitlar. Lekin hozir kuzatyapmiz, yor do'stlarimiz qiz chiqaryapti, o'g'il uylayapti. Mana shular yigitlar g'ururi bor, kelin tomonda bir narsani mebel hech narsa nima qilmasdan o'zlari olib g'urur bilan qilayotganlar juda ko'p hozir. Yaxshi tomonga o'zgarganini ham aytish kerak. Rahmatjon aka, lekin to'ygacha bo'lgan vaziyatlar haqida ham aytib o'ting. Endi hayot har xilda. Yaxshi bilaman deb 3-4 yil gaplashib yurish mumkin. Lekin qarang, mana hozirgi vaziyatda ham Rahmatjon aka gapingizni bo'lib qo'ydim. Mana shu yigit qiz bilan qanchadir muddat davomida ko'rishib, gaplashib yurgan, buni qo'ni qo'shnilar, qarindosh urug'lar ham ko'rgan. Hozir bu yerda yigit uylanib ketsa hech kim ayb demaydi. Ha, to'g'ri kelmabdi deydi. Lekin qizni xola nima kechadi? Axir u bir yigit bilan unashtirilgan yurdi degan bir tamg'ani oladi. O'zbekchilik degan narsa bor, lekin agar xarakterlar to'g'ri kelmagan bo'lsa, to'ydan oldin uni issig'ida ajrashib ketgan yaxshi. Albatta, keyin pushaymon bo'lgandan ko'ra bu yaxshiroq. Bir umr qiynalib yurgandan ko'ra oldinroq nima bo'lgani yaxshi. Nasib qilsa, keyin ham baxti ochiladi. Mana shu tamg'adan qanday qutulsa bo'ladi hozir qiz, u yoq taraf, qiz taraf. Endi nima maslahat beradi? Odamzod shunaqaki, yaxshi bo'lsangiz ham gapiradi, yomon bo'lsangiz ham gapiradi. Nimaga qaramaslik kerak-da, odam o'zini fikri, o'zini nimasi bo'lishi kerak, o'zini tanlovi bo'lishi kerak. Yigitni ham, qizni ham. Hech qachon farzandlar ota-onani orzu havasini jabrlanuvchi bo'lib qolish kerak emas, ha, bo'lib qolish kerak emas. Hammani o'zini meni bo'lish kerak, shaxsiy fikri. Shunda bo'ladi. Bir umr bu otalar, onalar, otalar bolalar muammosi bir umr butun hali mangu desa ham bo'ladi, mana klassiklarimiz yozib o'tishgan atsediyat degan. Hech qachon ota-onani qilgan ishi farzandga yoqmaydi, farzand qilgan ishi ota-onaga yoqmaydi. Chunki bor narsa, zamon bilan aloqador masalalar ham bor-da. Lekin bu yerda shu ota-ona farzandiga yaxshi tarbiya berib, do'sti bo'la olsa, shu muammolardan chiqib ketish uchun xalqisi bo'ladi. Mani fikrim shunaqa. Rahmat. Rahmat. Lekin Madinaxon, bilasizmi, siz yuqorida bildirgan fikrga nisbatan fikrim bor edi. Ya'ni qiz bola nima qiladi? Menimcha u vaziyatda qiz bolaga ham qiyin emas, chunki aynan ota-onalarni deb farzandlar jabr ko'rishi kerak emas. Hammani ham o'zini tengi topiladi menimcha, o'z vaqti soati bilan. Endi qarang, baribir siz mana o'qigan insonsiz, dunyo qarashingiz boshqacha-da, Rustambek. Mana hozir siz qiz bolani nima aybi bor deyapsiz, lekin hamma ham bunday fikrda bo'lmaydi. Ayniqsa o'zbek mentaliteti. Madinaxon, maylimi shu to'g'rimi? Fikr bilan javob bersa. Eshitamiz sizni. Biz ko'p holatda mana shu mentalitetimizga xos bo'lgan bo'lsa kerak edi. Odamlarning fikri bilan anu nima deydi, qo'shnim nima deydi? Odamlar nima deydi? Odamlar baxtsiz bo'lgandachi? Hozir qarang, bitta o'zi bo'lar ekan. Ertaga 3 kishi, 2 kishi bo'lib qolsachi, farzand ikkita, bitta bo'lgandachi? Bizning xarakterimizga, men sizga aytgan edim, bo'lmaydi degan edim. Mana bo'lmadi. Ikkita bola qatta qoladi. Yana mana shu fikringizga men bitta naql keltirmoqchi edim. Bir yigit otasini oldiga kelibdi. Ota, nima qilsam odamlar meni gapirmaydi. Nima qilsam mana shu vaziyatlardan yaxshi chiqib ketaman deganda otasi o'ylab turibdi-da, bor, og'ilxonadan eshakni olib chiqqin debdi. Olib chiqibdi. Bir mahallani oldidan o'tishibdi. Ota bola eshakni yetaklab o'tishibdi. Shunda mahallada o'tirgan o'sha hayvonlar chiqdi. Voy, men bu ota bolani qaranglar. Eshakka o'zi ham minmabdi, o'g'lini ham mindirmabdi. Bu nima ketish? Ikkinchi mahallani oldidan ota minib o'tibdi, o'g'il yetaklab o'tibdi. Shunda odamlar chiqdi. Qaraya, qanaqa bemehr ota ekan a? Yoshgina bola shu suvda terlab pishib, yayov ketyapti-da, o'zi eshakka o'tiribdi. Keyingi mahallani oldidan o'tishayotganda o'g'illar mindirib o'tibdi. Shunda butun mahalla o'sha ko'rib turganlar aytibdi. Voy, befarosat o'g'il, yoshgina bo'lib o'zi minib ketyapti-da, ota yayov.
keyingisidan o'tayotganda har ikkisi ham mingashib olishibdi. Bechora eshak. Shunda bechora eshak ikkalasi ham bo'la minadimi? Ko'ryapsizmi? Uyga kelgandan keyin ota yetibdi. O'zingga maqulini qilgin bolam, yuraging nimani xohlasa shuni qilgin. Odamlar nima bo'lsa ham gapiradi. Yaxshi bo'lsa ham gapiradi, yomon bo'lsa ham gapiradi. Odamlarni sizning hayotingizdagi bu o'zgarishlar 3 kun gapirilishi mumkin. Mana shu qizimiz ham 3 kun qiynalishi mumkin. Agar u sevib qolmagan bo'lsa. Tushunyapsizmi? Shuning uchun ham u nima dedi, bu nima dedi deb emas. Mana shu ko'zi yetmagan narsaga, oldindan yuragi etib turgan narsaga quloq solish kerak deb o'ylayman. Men bor uzr. Rahmat fikrlar uchun. Lekin bu joyda bir fikrni yana aytib o'tish kerak. Yigitning o'ziga yarasha haqiqati bor. Ya'ni qiz menga ustunlik qilyapti, mendan ildamroq fikr yurityapti degan fikrni u ilgari suryapti. Ya'ni uni o'ziga xos sababi bor. Qo'rquvi bor yigit. Yo'q, demoqchimanki, aqlli qizlar yigitlarga yoqmaydi. Ha, qanaqa bo'lish kerak? Aqlsiz bo'lish kerak, befarosat. Baribir ham yigitga qaysidir ma'noda bo'ysunuvchan bo'lish kerak. Nazdimda. Lekin aqlli qizlar bo'ysunmaydi degani emasmi? Belgisini sezayotgan ekanmi? Demak, haqqi bor deb o'ylayman. Shu yerda qo'shimcha qilmoqchiman. Aqlli qiz bo'lsa, aqlli qizlar agar oqila ayol bo'lib xohlasa, o'zini fikrini erini fikr qilib chiqarib bera olish kerak. To'g'ri yetkaza oladi. Agarda u aqlli bo'lsa, yana ham eriga bo'ysunadi-ku, to'g'rimi? Yo'q, men noto'g'ri aytayapman. Dono opa, sizning fikringiz. Baribir ayollarning logikasi boshqacha bo'ladi. Dono opa, nima deysiz bu borada? Haligi nima afandini bitta nimasi bordi, haligi nima qotgandi, nima desa ham teskari bo'lgandi, keyin axiri tuzli qop bilan nima qilgandi. Endi teskari qilishni bilishadi-da. Suvga og'izgin, suvga nima qilgin deganda afandi aytadiki, shuncha payt o'zim aytganim qilodim. Endi sizlar aytganingizdan qilaman deydi. Haligi anaqani nima qopni shunda nimadan suvga tashlab yuboradi-da. Endi bu bilasizlarmi, mana bizi bitta o'g'lim bor, 3 ta qizim bor. Sochilikka borishgandan keyin uchrashuvga ham olib chiqqanman, o'g'limga ham birgalikda borganman, surishtirganman. Endi buni xayrli ishi, lekin xayrli ishi juda ham mashaqqati katta-da. Bizani oilada hech qachon bu narsa bo'lmagan. Xo'jayin birinchi bo'lib aytganlarki, "Sen avlodingdan, men avlodimdan kelin qilmaymiz, qiz uzatmaymiz." Chunki meni xo'jayinim shifokorlar, yaqin qarindoshlar o'rtasida hech qanaqa nikoh mumkin emas, kim bo'lishdan qat'i nazar deganlar. Endi bu yerda dugonasi bilan ekan. Eng kerakligi ota-onaning birinchi vazifasi shu kelin-kuyovni nimasida sovchilikka borganda uni ahvolini, oilaviy ahvolini oilasidagi muhitni surishtiradi. Oilada kim yuqori turadi, kimni gap o'tadi, kimni aqlli, kim ota-onasiga qanaqa mehr bilan deb ona ota har tomonlama tekshiradi. Lekin oila kodeksi bo'yicha eng asosiy nikoh birinchi talabi 2 yoshi xohishi asosida oila quriladi. 3-4 marta sovchilikka borib shu narsalarni fahmlash mumkinmi? 3-4 marotaba borib Allohim yanishtirmasa bitta de ham bilasiz. Lekin ko'pchilik yanishib qovatdi. Buni ham bekitish kerak emas. Ko'pchilik yanishtiryapti. Ikki qo'lida ko'ksida bo'lib turganlar, undan keyin to'y o'tgandan keyin, azgina payt o'tgandan keyin asl nimasini ko'rsatishadi. Endi bu yerda qarang, yashaydigan o'sha o'g'il qiz. To'g'rimi? Xo'p, mayli, bitta-ikkita uchrashuvga chiqibdi. So'zi-so'ziga to'g'ri kelmagandan keyin, shu vaqtda anglab, shuni qalbi sezmagandan keyin, yuragi jiz etmagandan keyin, bu narsani ikkita yoshi o'zi hal qilish kerak-da. Ikkalasi gaplashgandan keyin qizdan borib, "Oyjon, adajon, xafa bo'lmaysizlar, to'g'ri sizlar va'dalashgansizlar. Bu yerda lafz degan narsa bo'lmagan. Ular orzu-havas qilishgan, ular niyat qilishgan. Lafz degan narsa bu yerda yo'q. Faqatgina aytishyaptiki, endi mana qiz tomon nima bo'ladi? Nima bo'lardi? Hech narsa bo'lmaydi. Teng-tengi bilan dedi. Tengini topadi. Alloh nasib etsa bo'ladi. Mana asrlar davomida o'zbek filmi kinolarda ham ko'rgan bizni qancha ibratli filmlar o'z bo'lgan. Tohir Zuhrani qarang. O'g'illi ko'tarib kelganda ota qo'liga oladi-da, shajarasiga to'g'ri kelmaydi, boshqasiga to'g'ri kelmaydi, lekin aytadiki, bu 2 yoshi boshni qovushtiraman dedi. Ikkinchi filmimizni ana jide gullaganda yillar davomida qiz kutadi, yaxshi niyat qiladi, bola ham xohlaydi. Lekin sharoit o'zgarib qoladi-da, bola bu yerda o'ylanishga majbur bo'ladi. O'shanda qizni mana o'zidan psixologlar o'zi bor, qiz bilan suhbatlashish kerak. Bolam peshona emas ekan, taqdir emas ekan. Bu anaqa emas, haligi fojia emas. Hayot davom etadi.
20 yoshdadir, 22 yoshdadir, 30 yoshda bo'lmaydimi? Lekin bu bir kunlik 3 soat, 4 soat o'tib ketadi. Oldinda uzundan uzoq hayot turibdi. Oilada eng baxtli farzandlar qaysi oilada katta bo'ladi? Ota-onasi bir-biriga mehr berdirgan oilada farzandlar baxtli bo'ladi. Shubhasiz. Otasi onasini hurmat qilgan oilada farzandlar katta bo'ladi. Men kecha Facebookda o'qidim. Bitta cho'pon yo'qolib qolgan, necha yildan keyin qararsa cho'ponni yeri ko'lashganda namatga o'ralgan jasadi chiqadi. O'g'ildan so'rash aniqlashsa-ki, o'g'il o'ldirgan. Nega desa, butun umr ichib kelardi, onamni urardi, onamni xo'rlardi, oxiri urib o'ldirdi onamni. Hammaga qon bosim osib ketdi deb aytishdi. Deb mana qarang, mana oila notinch bo'lgandan keyin bolalar qanaqa qilib katta bo'ladi? Qanaqa qilib nafrat ichida bo'ladi? To'g'ri, otang, onang yosh katta bo'lgandan keyin kasal bo'lsa, bog'lab bo'lsa ham boqqin deyishadi, boshqirishadi. Lekin nima uchun biz jamiyatda nosog'lom oilani barpo qildirish kerak? Ana o'shanchidan bu vaziyatda o'sha opa anaqa ona aytibdi, biz va'dalashib qo'ygan, biz to'g'ri, balki o'sha qiz tomonni oilasini surishtirgan, bilgan, yuragi juda ham anaqa bo'lganu, lekin yashovchi 2 yoshku. Albatta. To'g'rimi? Rahmat. O'shaning uchun bu yerda faqatgina kuyovni o'zini xohishiga qo'yib qo'yish kerak, a qiz tomon bilan suhbatlashib bolam, demak bu sen taqdirimiz ekan deyish kerak-da. Buni katta muammo qilib anaqa qilish kerak emas. Chiqarish shart emas. Tashakkur bildiramiz. Yuqorida Dono opa filmlar xususida so'z yuritdilar va albatta badiiy asarlarda, filmlarda ham bu mavzuga qo'l urilganligini inobatga olgan holda e'tiborimizni parchaga qaratmoqchimiz. Marhamat, tomosha qilamiz. Madina opamda bor. Dasturimiz davom etadi aziz qadrdonlarimiz. Teletomoshabinlarimiz ham mana parchani tomosha qilishdi va bu ham mavzuga aloqador bo'lgan bir parcha ekanligini guvoh bo'lib turibmiz. Bilasizmi Rustam, yoki biz mavzuni e'lon qilganimizdan beri beshik erti so'zini atamasini ko'p bora tilga olyapmizmi, lekin hamma ham bu so'z ostida qanday ma'no yashiringanligini yaxshi bilmaydi, to'g'rimi? Beshik erti so'zi aslida o'zbeklarda azaldan mavjud, bu yangi paydo bo'lgan atama emas, biroq hozirgi kunda birozgina so'zlashuv vositasi sifatida bizning zamonaviy lug'atimizdan chiqib qolgan, lekin aynan unashtirish bilan bog'liq o'sha beshikdan boshlab beshikda yo'q, yangi tug'ilgan chaqaloq, ikki tug'ilgan chaqaloqni beshik yoshidayoq unashtirib qo'yishga qarata aytilgan so'z hisoblanadi va mana Alpomish dostonida ham aynan mana shu parchani biz efirga uzatdik. Aynan atalgan so'ziga ko'proq e'tibor qaratishingizni istayotgandim. Hozir mana Barchinoyning atalgani bor deyapti-da, hozir bu yerda onasi. Xo'sh, bizni psixologimiz bu borada nima der ekanlar? Bugungi mavzuimizga oid. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Studiyamizga xush ko'rdik. Assalomu alaykum. Hurmatli ushbu ko'rsatuv tashkilotchilari, avvalambor ekspertlar. Hozir yuqorida bu mavzuni ko'rib, bir narsa xayolimga keldi. Bir qiziq holatda inson misol hayot davomida eng asosiy faoliyatlar bor. Aytaylik, aqliy faoliyat, jismoniy faoliyat. Jismoniy faoliyat ichida eng yiragi bu mehnat faoliyatida. Inson o'sha mehnat faoliyati orqali o'zini iqtisodiyotini, o'zini oilasini ta'minlaydi. Endi shu mehnat faoliyatini biron bir ishga kirmoqchi bo'lsangiz, albatta siz o'sha ishga joyga borganda sizdan diplom yoki sizni hujjatingizni tasdiqlovchi, o'qiganingiz tasdiqlovchi hujjat so'rashadi. Juda ham katta bir hayot yo'liga, ya'ni mehnat safariga chiqayotgan inson hayotida. Eng qizig'i, inson turmush qurar ekan, ulardan hech qanaqa hujjat so'ralmaydi. Yigitdan ham, qizdan ham. Diplom yoki malaka so'ralmaydi. Yana eng qizig'i shuki, aynan shunaqangi bir mujmal qiyin bir masalada 2 yoshni ixtiyoriga tashlab qo'yishadi. Unday bo'lish kerak emasmi? Endi bu haqiqatan juda ham qiyin narsa. Ya'ni bunday bo'lish kerak yoki bo'lmasligi kerak to'g'risida gap ketmayapti. Ya'ni juda ham oila qurishda eng muhimi o'sha juftni tanlashda juda ham qiyin kechadigan jarayon. Ijtimoiy psixologik nuqtai nazardan u oddiy jarayon bo'lishi mumkin, lekin shaxsning ichki dunyosiga e'tibor qaratsangiz, juda ham murakkab jarayon. Endi shu borada mana beshik erti haqida gapirildi. Aynan beshik erti o'sha chaqaloqni yoki beshikda yotgan bolani yoki o'smirlikgacha bo'lgan davrda unashtirib qo'yishlik. Menimcha adashmasam, bugungi kunda bozor iqtisodiyoti o'tayotgan bir davlat, rivojlanayotgan bir davlatda bir o'ziga xos qonun qoidalari bor. Aytaylik, o'sha oddigina misol uchun O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasiga e'tibor beradigan bo'lsak, adashmasam 63-moddasida nikoh qurish 2 yoshni ixtiyor asosida quriladi.
Endi bu yerda onaxon to'g'ri, o'zini farzandini keyingi hayotini o'ylab shu masalani oldindan hal qilishga e'tibor berganligi to'g'ridir. Mening fikrimcha, mening nazdimcha bu moziydan qolgan qanaqangidir bir illat bo'lsa kerak. Men udim deya olmayman buni. Bu qanaqangidir bir illat. Bu yerda shaxsning shaxsiylik xususiyatlari ikkinchi o'ringa tushib qolyapti. Erki yo'qoladi. Erki yo'qoladi. Ya'ni onani bu yerda endi bizda fan tilida aytadigan bo'lsak, egoistik harakatlari ko'rinadi. Ya'ni oxir oqibat ayol ona farzandini o'zini yonida qolishni istaydi-da. O'sha menlik turibdi. Demak, bu yerda xatolik, adashmasam hech qanaqa xatolik yo'q, faqatgina birozgina tushunmovchilik bor. Endi Begzod aka, mavzuni tangani ikkinchi taraf ham bor deyishadi-ku. Mana hozir bu yerda yigitni qizdan aynishiga asosiy maqsad bu qizni aqlli ekanligi. Xo'sh, yigitlar qanchalik qo'rqishadi o'qigan qizlardan, aqlli qizlardan. Lekin o'zi statistikani olib o'qiydigan bo'lsangiz, faqatgina o'qish bilan chegaralanmayapti-da. Yo'q, yo'q, buni chi hamma tan oladi, Rustam bey. Demak, bu yerda shunday narsa bor. Qizlarni baribir erkaklardan shunday narsa bordi. Ha, shunaqa narsa bordi. Mana endi bu hech qaysi bir adabiyotda o'zini tasdig'ini topmagan, lekin hayotiy tajribalardan shuni aytishim mumkinki, aql bu insonning birinchi dushmani hisoblanadi. Aql insonning birinchi dushmani. Ya'ni qanchalik aql o'sgan sari u o'zining tanasini himoya qila boshlaydi. Ya'ni uni qilma, bu sen uchun to'g'ri kelmaydi. Buni qilma, ya'ni manfaatlarga qaratib harakat qilishni boshlaydi. Bu yaxshi emasmi? Bu qaysi tomonlama yaxshi emas. Ya'ni o'sha aqlli qizlarni o'zini turmush o'rtog'ini tanlash va ideal qilib qo'yish va shu ideal kelmagandan keyin 30, 40, 50 yoshgacha yetib qo'yadi. Qachongacha o'sha ideal kelishini kutadi? Ya'ni o'sha aql unga ideal yigitni tasavvurini yaratib qo'yadi. Va natijada bu keyinchalik xalaqit beradi. Turmush o'rtog'ingiz aqlliroq bo'lsa, ertaga farzandlaringiz tarbiyasida ham o'zini ijobiy aksini topadi-ku. Buni jihatlari ko'p-ku. Bu yerda shunaqa narsa bor-da. Psixologiyada psixoanaliz degan bir yo'nalish bor, nazariya bor. Buni asoschilari o'sha Yevropa psixologlari, aytaylik Freud deydigan bo'lsak, Freud nazariyasida shunday bir narsa borki, inson farzandi, farzandlari ota-onasiga qarama-qarshi jins vakili sifatida talpinadi deydi. Va ular hayotga, keyingi hayot, o'zlarining hayotini turmushini boshlaganlarida o'zlariga qarama-qarshi jins vakillarini o'zini ota-onalarining fazilatlarini kutadi deydi. Misol uchun, ha, erkak kishi ayol kishini tanlayotganda albatta o'zini onasining qaysidir xususiyatlarini kutadi o'sha ayoldan. Qizlarimiz ham xuddi shunday, turmushga chiqayotganda otalarining qaysidir timsollarini o'sha yigitida, ya'ni ko'rishayotgan, uchrashayotgan bo'lajak turmush o'rtog'ida kutadi. Bu analiz hisoblanadi. Bu organizmga, bu odamga bir zarar yetkazuvchi, himoya qilolmovchi narsa deb ayta olmaymiz-a yo'q. Qanchalik odam aqlli bo'lsa, shunchalik u mukammal, shunchalik u o'zini hayotiga va kelgusi hayotiga javobgar inson. U demak o'zini nonini topib yeya oladigan os inson, farzandlarini boqa oladigan inson. Biz bilmaymiz-a yo'q, bu oilada 2 yildan keyin, 3 yildan keyin, 5 yildan keyin nima bo'ladi? Boquvchisi nima holatda bo'ladi? Xastaliklar bor, issiq jon degan gap bor. Nima uchun aql bizga zarar yetkazuvchi narsa bo'lishi kerak. Insonni egoist qilib qo'yadi demoqchilar bizga. U qiz aqlli ekanmi? Demak, u oilaga aqlli fikr bildiradi. Bolajonlarni aqlli tarbiyalaydi. Lekin bu yerda eng katta muammo shu ota-ona bolalarni yoshligidan shaxs sifatida hurmat qilmagani. Ular axir bu dunyoga keldimi? 5 kunlik chaqaloqmi u shaxs? Uni xohishiga, uni istagiga qarashimiz kerak. Beshikka boylab qo'lib harakatsiz qilib qo'yish ham noto'g'ri. Mana o'zi beshik so'zi ketayotganda biz shifokorlar shunaqa fikr bildiramizki, oldin 1,5, 2000 yillar oldin beshikka nima uchun bog'lanardi? Shu bolajonlar bir joydan bir joyga o'tayotganda transportirovka masalasida o'sha lat yemasin. Onajonni qo'li band bo'lsa, o'sha bir hayvonga boylab qo'ygan kravatcha tushib ketsa bolajonlat yemasin deb, lekin o'sha joyiga yetib kelganda gilamlarga yotqizib qo'yilardi. Bolaning harakati uni bosh miyasiga kislorod yetib kelish qobiliyati. Mana O'zbekistonda biz shuncha bexatar onalik degan gap bor. Biz shifokorlar hozir juda xursandmiz. Ko'pgina oilalar bolajonni harakatsiz qilib qo'yishmayapti. Beshikni udum qilib qabul qilishyapti. Bu bizning chiroyli udumimiz. Albatta hammamiz hurmat qilamiz, lekin bolajonni o'zini sotsial statusi bor. U kichik
kichkinaligidan o'rgatamiz onani. Bu bolajonni hurmat qiling, uni fikriga quloq soling. Qanday qilib mana bir xil payt yaxshi o'rtoqjonli ekan bular. A bir xil payt opa singillar o'ziga so'z berib qo'yishadi. Yoki qarindoshlar bir-biriga aytishadi. Mana shuni qizini olaman, oilamizda qolsin. Bizani material boyligimizni, bu yerda ekonomik jihatdagi oilani boyligini himoyasi ustunga turyapti. Chetga chiqarmaslik. Lekin genetik kasalliklarchi, bu ertaga nasldan naslga o'tuvchi kasalliklarni statistikasida 15% qarindosh urug'lar orasida bo'lgan to'ylar. Shahnoza opa, uzr so'raymiz, gapingizni bo'lib qo'ydim. Bizda hozir aynan mana shu mavzuga oid bir parcha bor, tomosha qilamiz, so'ng fikrlarda davom etamiz. Tanbek, qoyil qolish kerak, iste'dodli inson har sohada iste'dodli deyishadi-yu. Demak, ana mavzuimizga oid telenovelada rol ijro etgan ekansiz, qisqacha aytib o'tsangiz. To'g'risi, yigitni oqlaganman. O'sha vaziyatda ham, hattoki tasvirga olish jarayonida ham men mustaqil inson sifatida uni fikrlari inobatga olinishi kerakligini oqlaganman. Qolaversa, bu yerda shunchaki bir tanish bilan emas, qarindosh bilan singlim deyapsiz axir. Qarindosh bilan oilalarni yanada mustahkamlamoqchi bo'lishga. Mana yuqorida Shahnoza opa fikr bildirib o'tdilar va mana shu fikrni davomini biz eshitmoqchi edik. Qarindoshchilik bilan amalga oshirilgan nikohlarda o'zi qanday nomaqul natijalarga aynan farzandlar dunyoga kelish. Mikrofon marhamat. Xuddi shu gapni tasdiqlovini aytib o'tdim. Albatta, qarindoshlar orasida bo'lgan turmushlarda sog'lom farzand tug'ilish imkoniyati pasayadi. Hattoki genetiklar ularni qanchalik bir-biriga qarindoshligini o'rganib chiqib, nechi foiz holatda og'ir xastalikli bolalar tug'ilishi mumkinligini, genetik kasalliklarni davolash juda qiyin. Ayrim vaqtlari hattoki umuman davosi yo'q. Eng og'ir genetik kasalliklar mukoviszidoz, gemofiliya, sindrom Dauna, bu kasalliklarda o'sha xromosomani muammosi nasldan naslga o'tib ketaveradi. Hattoki o'zini farzandi sog'lom tug'ilsa ham, u farzand genetik ma'lumotida o'zini farzandlariga o'sha nosog'lom gen berish imkoniyati baland bo'ladi. Buni agarda oilalar tushunsa, ko'pgina davlatlarda shunaqa hammaligi bilgi bo'lib, bu narsaga chek qo'yiladi deb, hattoki qonunchilik palatalariga chiqqan. Mana agarda Qozog'istonni o'sha to'y bo'lish marosimini o'rganib chiqsak, ular birinchi oqsoqollardan so'rab 7 ta pog'onada bir-biriga qarindosh yo'qligiga amin bo'libgina to'y qilishar ekan. Demak, 2 ta oila bir-birini, 2 ta shaxs bir-birini sevib qoldimi, oqsoqollar ularga o'z fikrini bildirar ekan. O'rganib chiqib, 7 ta pog'ona bu degani umuman 7 pushti. Nima uchun bu gap bor? Begona bo'lish kerak. Demak, har bittasi alohida genetik material berish kerak. O'sha chunki o'sha bitta kasallik naslda o'tib kelyaptimi? Ikkalovda bo'lyaptimi? U juft genlar. Demak, bittasi loqal sog'lom gen bersin degan ma'noda, bolajon sog'lom tug'ilsin degan ma'noda bu qarindosh orasidagi bo'lgan turmushlarni chek qo'yish kerak. Hattoki mana opa singillar bir-birini bolasini shunchalik mehr bilan yaxshi ko'rib qoladiki, shu qizini o'zimga olsamkin degan fikr kelayotganda, sekin o'sha internet tarmoqiga biron bir tibbiy adabiyotga kirib, qanaqa og'ir bolalar tug'ilishini bir rasmini loqal ko'rsin shu oilalar. O'shandagina nima uchun mani bolamni bolasi munchalik qiynalish kerak degan savolga javob berib, o'sha his tuyg'usiga ko'z yumadi. Hattoki o'sha yigitlar o'zini singlisiga mehr berishni boshlaganda, bu narsaga birinchi gapini o'zidayoq chek qo'yish kerak. O'zi bilasanmi qanaqa kasalliklar bo'lishi? Sen farzandingga yomon tilakdamisan degan fikrni bizni tatbiq etishimiz kerak. Aksincha, men buni qizini masanga olib beraman yoki mana shu bola bilan biz o'sha quloqini tishlab qo'yganmiz degan fikrni bu tibbiy savodxon past bo'lgan oilada bo'ladi. Ongimiz baland bo'lishi kerak. Biz o'sha aholimizda tibbiy savodxonlikni ko'tarish maqsadida nafaqat shifokorlar, balki o'sha mahalla, butun sotsial maslahat beruvchilar bu narsaga amin bo'lishi kerak. Bir xil payt ilmiy insonlar yetadi, maqtdi. Hattoki
bizani diniy bir xil kitoblarda yozilgan ona bo'yicha qarindoshlar mumkin. A o'sha paytlarda genetik tekshiruvlar bormidi? Genetik kasalliklar aniqlanganmidi? Ularni analiz qilib chiqilganmidi? Shunga ham e'tibor berish kerak. Taraqqiyot rivojlanish jarayonida tibbiyot rivojlanyapti. Bir xil oila aytadiki, "Men boshqa yo'lim yo'q, bir nima qilib bering." Biz uni predgenetik diagnostika qilamiz. Bolajonni yaratib olib, oila aytadiki, "Yo'q, ajrasha olmaymiz endi. Biz mana 15 yil yashab qo'ydik. Bizga sog'lom bolamizni tanlab bering. Qancha ekonomik jihatda mablag'i ketadi oilani. Biz yaratib olib bolajonlarni. O'sha qarindosh urug' orasida bo'lgan bolajonni eng sog'lomini tanlab ekamiz. Hattoki befarzandligi yo'q oila bizlarga murojaat qilyaptiki, bolamni yaratib olib, keyin ekib qo'yinglar. Sog'ini tanlanglar. 10 tasdan 2 ta sog' tanlaymiz. Bu vaziyatda shunday yo'llarni tutishga to'g'ri kelib qoladi. To'g'ri kelib qolyapti. Qancha ekonomik mablag'ini ketqazdi. O'sha oila o'ziga, o'zini yashashiga, o'zini hayotiga, turmushini undan ham yaxshilashga ketqazishi mumkin edi shu mablag'ni. Rahmat Shahnoza. Umid qilamizki, sizdek jon kuyar fidoyilar bor ekan, bizni tibbiy savodxonligimiz shubhasiz oshadi. Olib uzr so'rayman, bizda hozir qisqagina reklama. Biz yana efirdamiz azizlar. Yuqorida aynan Lola opa fikr bildirmoqchi bo'lgan paytlarda reklama fursati bo'lib qoldi. Keling biz fikrini davomini eshitamiz Lola opa. Mana Shahnozaxonning hamma fikrlariga tibbiyot xodimi sifatida qo'shilaman. Yana bir narsa aytib o'tgan bo'lardim. Endi faraz qiling. Mana hozir savol bergan onajon amallab o'g'illarini shu qizga uylantirdilar. Kafolat yo'q-ku. Mana shu yigit endi sevadi shuni va shu ortidan farzandlar dunyoga keladi. Qachon kafolati to'y bo'lsa bo'ldi. Sevgi bo'lmagan joyda farzandlar ham sog'lom tug'iladi deb hech kim kafolatini bermaydi. Mana aytayapmiz, qarindosh bo'lmasa sog'lom farzand tug'iladi. Lekin sevgi bo'lmagan joyda, men aytmoqchi emasman, mehr, muhabbat, sevgi, bular hammasi jamuljamda oilada. Mana shuni ortidan yaralgan farzand bu sog'lom farzand, suyukli farzand. Endi faraz qiling, yigit qizni suymaydi. Kech keladi deymiz, mana ona san uchun olib berib qo'ydim bu qizni. Bu sani labzing edi. Mana labzingga endi mani tinch qo'y deydi. Xohlaganda keladi, xohlaganda kiradi. Homila ko'tarayotgan ayol uchun bu katta do'zoq desa arziydi-da. Sabab turmush o'rtoqdan mehr ko'rmayapti. Turmush o'rtoq vaqtida kelmaydi. Gapirganda qo'pol muomala qiladi. Ularga nima kerak? Azginagina mehr kerak-da. Ayolga azginagina mehr kerak. Shu mehrni bera olmaydi va uni vujudida katta bo'layotgan farzand albatta qandaydir bir dard bilan tug'iladi. Lekin to'ydan keyin muhabbat paydo bo'lgan oilalar ham bor-ku. Bo'ladi, to'g'ri. Endi hali bir masala bo'ldi-da, buni hech kim kafolatini hali ko'p so'z shu gap ishlatvordim. Mana aytdilar, aql dushman bo'ladi. Aql emas, mana nazdimda til dushman bo'ladi. Mana shu aqlni kerak joyda ishlatish bu ham aqllilik darajasini bildiradi. Agarda erkak kishi hali o'zingiz aytdingiz, erkak kishi ko'p aqlli bo'lib qizni nima degani bu? Ko'p gapiradigan degani. Til bilan bog'liq. Ko'p aql o'rgatayotgan qizi. Yo'q, unda emas, mana bunda. Bu til ketyapti. Aqlli qiz mana shu tilni tiyib tura olgan odamni biz aqlli deb aytishimiz mumkin. Aql mana shu joyda bo'ladi. Mana shu fikrga biz azgina aql odamni dushmani bo'ladik degan gapga biz mana shunaqa deb javob bergan bo'lardik. Yana bir narsa borki, mana shu aqlni qizlar vaqtida joyida ishlatish bilish kerak. Ko'pincha mana o'zi ko'p aytamiz bu gapni. Hayot bu teatr. Undagi insonlar esa aktyor deydi. Qiz bola albatta biladi shu narsani, lekin turmushga chiqqanda keyin shunaqa ko'zlarini ko'rdi, voy shunaqa ekanmi? Xuddi birinchi marta eshitib turgandek, o'zi biladi hammasini. Voy shunaqa ekanmi? Voy siz yaxshi etdingiz shuni. Men bilib oldim. Bilasizmi? Bu qanday yaxshi. Lekin voy men buni bilardim. Shuni ham menda etish kerak ekanmi? Degan bir gap eshitsa, yigit bitta soviydi. Bitta soviydi, bitta soviydi va natijada mana shu til baxtga qarshi bo'lib qoladi. Shuning uchun qizlarimizga shunday bir narsani aytgan bo'lardim. Aqlingizni kerak joyda ishlating. Kerak joyda tilingizni bering. Mana shu gapni qizlarga hammasiga ham. Yana bir narsa aytdilarki, mali ota-onani men masalan o'zim ikkita o'g'limni o'ylantirganman.
Xudoga beadat shukur. Har ikkalalarini ham o'zim tanlaganman. O'zim tanlaganman va o'g'illarimning fikrini 100% inobatga olganman. Demak, tasdiqlab berishgan yigitlar, to'g'rimi? Ko'rishgan. Ha, bo'ladi. Nimaga? Ona hech qachon o'g'liga, farzandiga, qiziga yomonlikni ravo ko'rmaydi. Mana shu tanlovni yigit ko'rgandan keyin Oyjon sizga ma'qulmi? U ham aytdi, "Ha, oyjon, sevib qoldim" demaydi hech qachon. Oyjon sizga ma'qulmi shu? Bo'ladi. Gaplashib keldingmi, bolam? Mana hammamiz ham o'g'il o'ylantirganlar bilishadi. Ularning kelishini biz achib kutib turamiz dedi. Nima dedi? Qanaqa bo'ldi? Har bir detalini so'raymiz dedi. Shu xuddi shu holat qiz tarafda ham bo'ladi. Biz nimani bilib olmoqchi biz? Ularning sirlarini emas, balki ularni bir-biriga bo'layotgan munosabatini. Shu gapirayotgan gapi ko'zlari yonib gapiryaptimi yoki bo'lmasa, "Ha, chiqib keldim, ha, bo'ladi." Mana sevgi bu ximiya deyishadi-yu. Bolam, agar yoqmagan bo'lsa, men seni majburlamayman. Yana bitta ko'rishgan. Agar bo'lmaydi desa, bo'lmaydi. Bo'ldi, onalar darrov biz taslim bo'lamiz. Yopishib olgan joyimizda ham. Mana shu joyda biz. Endi plus bu oila qurilyapti-da. Biz juda ham mas'uliyatni his qilishimiz kerak. Sevdingmi? Bo'pti, ola qolgin. Deb etsham noto'g'ri borib so'rab surishtirish degan narsa bor. Hali genetik degan narsa bor. Geni sog'lommi, boshqa bu narsalarni ham biz ahamiyat berishimiz kerak ekanda. Shuning uchun oila qurishda ozgina biz ota-onalar e'tiborli bo'lishimiz kerak. Rahmat, olib fikrlaringiz. Mavzu bo'yicha haligi ovozli nimada bitta narsaga men e'tibor berdimki, uchrashgan, gaplashgan, keyin u onasiga aytibdi-ki, "Oya juda ham xarakteri og'ir" debdi. Bu birinchisi. Undan keyin aytibdi juda ham aqlli deb. Ya'ni aql o'rgatadigan. Aqlli va o'zini, so'zini menga o'tkazmoqchi. Mana qarang, uchta narsada o'sha onasi aytibdi-ki, "O'g'lim shu fikrga keldi." Bu aqlli degani o'qigan, olima yoki bo'lmasam juda ham haligi bilimi kuchli emas. Fikr bildirish masalasi. Fikr bildirish bo'yicha, demak, birinchi bo'lib aytgan gapi xarakteri juda ham og'ir dedi. Ko'rasizmi? Mana bolaga men aytamanki, shunchalik hayotga mas'uliyat bilan qaravatdi-da. Tohir Malikki bitta nimasi bor, haligi kelin kuyovga sep qilib, hamma narsa qilgandan keyin bitta shior ilib qo'yish kerak deganlar. Qanaqa shior ekan desa, bitta gapdan qoling. Mana qizlar o'zlarida hayotda. Qarsaklar, rahmatjonni kech shu yeriga. Yo, mana qarang, mana to'g'ri. Ayollar aqlliroqda, ko'p gapiradi. Opa aytganlardagi aqlli inson joyida gapiradi, joyida jim bo'ladi. Bir anaqa bor haligi juda ham oilasi notinch bo'lgan, janjal to'polon bo'lgan bittasiga boradi-da, "Menga deydi bir shunaqangi bir beringki" deydi, "Men oilam tinch bo'lsin" desa, deydi ishda suv beradi. Aytadiki, "Juda ham ehtiyot bo'lgin" deydi. O'yinda sal nizo chiqmoqchi bo'lsa, shunda og'zingga solgindek jim turgin deydi. Suvni o'zi ta'sir qiladi kuyovga deydi. Bir kun o'tadi, ikki kun o'tadi, kuyov gapiradi, qaynona gapiradi, kelin jim, gap qaytarmayapti. Nima deysa ham jim, sukut. Keyin aytishadiki, "Voy, aqli kirib qolibdi, deb baraka topsin, yaxshilikka bo'yapti" deydi. U haligi yomonlikni yomonlik bilan qaytarmadi, qaytarmadimi, vaqt o'tgandiki suv tomon bo'lgandiki, "Iltimos, o'sha suvingizdan bering, hayotim shunaqa chiroyli bo'yapti, qaynonam o'zgardi, erim o'zgardi, bering o'sha shifobaxsh suvingizdan bering" desa, "Bolam, u hech qanaqa suv emas edi" deydi shifobaxsh. "Sen faqatgina payt kelganda ularga yomon fikr bildirayotgan insonga yomon fikr bilan qaytarmading-da, sen o'sha paytda sukunat bilan yutding. Mana mana shu seni yil umringni davomidagi anaqayin bo'lsin, shioring bo'lsin" deydi. Bitta gapdan qoling. Bitta gapdan ko'rdingizmi? Endi lekin aqlli bo'lib, bilimli bo'lib, tillarni biladigan kelin bo'ladigan bo'lsa, matematikani yaxshi biladigan bo'lsa, bu bizani yutug'izaku. Bizani kichkina bolajonlarimiz ingliz tilida gapirsa, maktabga chiqqanda haligi gruppasida yurganda rus tili kirsa-da, "Bu qanaqa rang" desa, "Hali sizni navaringiz bu qizil, bu qora" deb tursa, g'ururlanmaysizmi? O'shaning uchun aql deganda haligi o'qishmas, o'qish degan so'z bor-da. Bilimli bo'lgan, ziyoli bo'lgan, oliy ma'lumotli bo'lgan, lekin haligi aytgandagi xarakteri og'ir degan so'zi va o'zini aytganini menga o'tkazmoqchi deganga bola e'tibor berdimi? Bu uni yutug'i. Rahmat ona opa, rahmatjonga sizning fikrlaringiz bor edi. Qo'shimcha qilmoqchimanki, haqiqatda onaning roli tarbiyada juda muhim oilada. Buyuk allomalarni dunyoga yetkizgan, yuzlab buyuk allomalarni dunyoga yetkizgan O'zbekistonimizni ham, mana shu insonlarni ham albatta ona tarbiyalagan ko'proq. Ota ko'proq ish bilan bo'ladi.
band bo'ladi. Ona qanchalik mehr berib unga o'qishga, boshqa kasb-hunarga, izlanishlariga rag'batlantirib, qiziqtirib yo'naltira olsagina farzandlar alloma buyuk insonlar bo'lib yetishadi albatta. Rahmat, Rahmatjon. Bekzoda aka, sizning fikrlaringiz bor edi? Shu yerda hozir yuqorida onaxonning murojaatlari bo'yicha-da maslahat sifatida shuni tavsiya qilardim. Mana shu masalani bir qadam oldinga emas, bir qadam orqaga tashlab bir mulohaza qilib ko'rishlarini. Ya'ni bu ishdan, ya'ni majburlab bo'lsa-da shu o'g'lini uylantirishdan foydasi va ziyon tomonlarini bir o'ylab ko'rishlarini tavsiya qilardim. Yigitga ham xuddi shunday. Demak, onasini rayiga qarshi chiqib, o'zi tanlaganini tanlashda ijobiy va salbiy tomonlar. Avvalo o'ziga, oilasiga va keyin jamiyatga qanday salbiy va ijobiy tomonlar bor. Shularni bir chuqurroq mulohaza qilib o'ylab ko'rishni tavsiya qilardim. Ya'ni bu ish bilan bu ishni juda ham tezlik bilan amalga oshirib bo'lmaydi. Sababi mana hattoki dinimizda ham shunday narsa bor-da. Dinimizda ham hattoki dinimiz ham bu narsani tasdiqlab turibdi. Ya'ni yomonlik haqida ko'p gapirishlik shu yomonlikni olib keladi. Yaxshilik haqida doim gumonda bo'lishlik shu yaxshilikka yetaklaydi insonni. Demak, bu yerda onani ozgincha boya yuqorida aytganim egoistik xususiyati ko'rinib turibdiki, ya'ni o'ziga bo'ysundirishni istaganlik. Yigitda esa aksincha birozgina erkinlik turibdi. Ijtimoiy psixologiyada shunday tushuncha bor-da, ijtimoiy norma degan tushuncha bor. Ijtimoiy normaga amal qilmasangiz, sizga sanksiya qo'llanadi, ijtimoiy sanksiya. Misol uchun, avtobusda ketayotgan bo'lsangiz, o'zidan katta yoshdagi odamga joy bermasangiz, bu ijtimoiy norma. Buzgan bo'lasiz va sizga sanksiya qo'llanadi. Joyingdan tur, joy ber yoki kimni tarbiyasini olgansan va hokazo. Aynan farzand qachonki ijtimoiy normani bajarsa, u axloqli farzand deb talqin qilinadi. Qachonki ijtimoiy normani bajarmasa, u axloqsiz farzand deb talqin qilinadi. Ko'chada ota-onasiga ketadi o'sha nima? Rahmat yoki va hokazo. Demak, bu yerda aynan shu ijtimoiy normalarni bajarishlik bilan belgilangan axloqqa yaqinroq bo'lgan narsa turibdiki, qachonki meni aytganimda qilsang, o'shanda sen odobli bo'lasan. Rahmat, bizga uzr so'rayman. Bizga hozir ovozli murojaat yo'llagan ayol kim tomonidan ekanligi barchamiz uchun qiziq va efirimizni aynan jonli ekanligi bu borada bizga yaqindan ko'mak beradi. Aynan dastur avvalida bizga mulohaza uchun mavzuni taqdim etgan qadrdonimiz ayni fursat sizlarning so'zlaringizni tinglagan holda ma'lum bir ikkinchi ovozli xabarlarni taqdim etganlar. Keling, bu menimcha hamma uchun qiziq bo'lsa kerak, eshitamiz. Eshitamiz. Assalomu gap chiqdi ekspertlari. Hozir hamma maslahatlilarni, gaplaringizni eshitdim va o'g'limni ko'yniga qarashga qaror qildim. Dugonamga ham bu vaziyatni tushuntiraman. O'ylaymanki, uni ham qizi xudo xolasa albatta baxtini topadi. Biz adashib shu yoshlarning hayotini 22 yil oldin hal qilib qo'yganimizga afsusdamiz. Rahmat hamma maslahatingiz uchun. Baribir ana happy end degan narsa bor, barchasi yaxshilik bilan tugagani barchamizning kayfiyatimizni ko'tardi. Muhimi kuzatganliklari va fikrlarini inobatga olganliklari uchun ularga ham o'z tashakkurimizni aytamiz. Va shu o'rinda yakuniy xulosaviy fikrlar bo'lsa, marhamat, qisqa tarzda eshitishga tayyormiz. Rustambek, efir vaqtlarimiz chegaralangan, dona uzr so'raymiz. Men yigitlarga bir narsani aytmoqchi edim. Va'da berdingizmi? Albatta, va'dangiz ustida turing. Ayniqsa bu va'da oila borasida berilgan bo'lsa. To'g'rimi, Rustambek? Albatta. Dastur davomida biz taqdim etilgan fikrlar shunchaki havoga uchmaganligidan juda ham xursandmiz. Qolaversa, murojaat yo'llagan qadrdonimiz bizni tomosha qilgan holda ekspertlarimiz fikrlarini inobatga olgan holda ma'lum bir to'g'ri fikrga kelganliklar bilan ularni qutlasak bo'ladi. Qolaversa, bizni tili tomoshabinlarimiz orasida ham bu mavzu yuzasidan ma'lum bir so'roqlar ostida turganlar bo'lsa, xulosalarni o'zingiz chiqarib oldingiz degan umiddamiz. Soat sharif bo'lib keting, Rustambek. Hurmatli ota-onalar, faqat o'zingizni obro'-e'tiboringizni emas, farzandlaringizni kelajagini ham o'ylang. Gap chiqdi tok shousining bugungi soniga shu o'rinda yakun yasaymiz. Salomat bo'ling, aysizlar. Salomat bo'ling.